Hayoti davomida umurtqa pog'onasida og'riq va qotish kuzatilmagan inson bo'lmasa kerak. Umurtqa pog'onasida og'riq va qotishlarga sababchi bo'ladigan asosiy kasalliklardan biri bextirif kasalligi va ushbu kasallikni insonlarda qanday kelib chiqishi, qanday klinik belgilar bilan namoyon bo'lishi, ushbu kasallikni qanday davolash va oldini olish haqida videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olasiz. Seronegativ spondilartrit, ya'ni bextirif kasalligi bu asosan umurtqa pog'onasida va qisman umurtqa pog'onasidan tashqaridagi bo'g'imlarda surunkali autoimmun xarakterdagi yallig'lanish kasalligi hisoblanadi. Bextirif kasalligi deb aytilishiga sabab esa birinchi marta fanga rus nevrologi Vladimir Bextirov tomonidan kiritilganligi sababli ushbu kasallik hozirgacha Bextirov kasalligi deb yuritiladi. Ushbu kasallikni yana bir nomi ankilozlovchi spondiliartrit, ya'ni suyaklarini qotishi. Bunda asosan umurtqa pog'onasidagi tog'aylar, boylamlar, paylar va ularni o'rab turuvchi kapsulalarni surunkali ravishda yallig'lanishi oqibatida suyak to'qimasini destruksiyaga uchrashi, ya'ni qotishi bilan namoyon bo'ladi. Bunda asosan bemorimizda quyidagi klinik belgi kuzatiladi. Bemorimizni shakli yoysimon shaklga kira boshlaydi. Bextirov kasalligi asosan erkaklarda ko'proq uchraydi, yosh jihatdan esa 15 yoshdan 30 yoshdagi insonlarda ko'proq kuzatiladi. Bextirov kasalligining quyidagi turlari farqlanadi. Birinchi turi bu markaziy shakli. Bunda asosan umurtqa pog'onasini faqat o'zida yallig'lanish va qotish jarayoni kuzatiladi. Asosan umurtqa pog'onasining bel dumg'aza sohasida yallig'lanish qotish, qisman esa umurtqa pog'onasining bo'yin va ko'krak sohasida ham yallig'lanish qotish jarayoni kuzatiladi. Bunda bemorlarimizda ertalab uyg'onganda bel sohasida, ya'ni bel dumg'aza sohasida qotish bilan uyg'onadi va ushbu bemor bo'yin sohasini 45 yoki 90 gradus yon tarafga bura olmaydi. Keyingi shakli esa rizomelik shakli. Ya'ni bunda asosan umurtqa pog'onasi va unga yaqin bo'lgan bo'g'imlarda, ya'ni tosson bo'g'imida va yelka bo'g'imida ham qotish jarayoni kuzatiladi. Bel dumg'aza sohasidagi suyak tosson bo'g'imga birikish joyida ushbu sohadagi bo'g'imda yallig'lanish qotish jarayoni kuzatiladi va bu ilmiy sakroiliit deb aytiladi. Bu bizaga juda ham muhim, chunki bextirif kasalligida ikki tomonlama sakroiliit kuzatiladi. Bu sakroiliit boshqa bo'g'im kasalliklaridan differensial diagnostika qilishda muhim belgi bo'lib hisoblanadi. Keyingi shakli esa bu periferik shakli. Ya'ni bunda bu umurtqa pog'onasida va tizza, boldir tovon bo'g'imlarida ham yallig'lanish, qotish jarayonlari kuzatiladi. Oxirgi turi bu skandinav shakli. Ya'ni bunda bu umurtqa pog'onasidan tashqarida asosan reumatoid artritga xos bo'lgan qo'l barmoq bo'g'imlarida ham yallig'lanish va og'riq, ushbu bo'g'imlarda keyinchalik qotish jarayonlari kuzatiladi va bunda ko'pchilik bemorlarimiz boshqa tashxis bilan, ya'ni reumatoid artrit tashxisi bilan davolanib yuradilar. Biz bextirif kasalligini qanday aniqlaymiz? Ya'ni bemor bizga murojaat qilib keldi va ushbu bemorda bextirif kasalligini aniqlash uchun quyidagi amaliyotlarni o'tkazishimiz kerak. Birinchisi, bemorning shikoyati. Keyingisi, bemordagi yig'ilgan anamnez. Keyingisi, laborator tekshiruvlar, ya'ni bemorda reuma proba tekshiruvi, umumiy qon analizidagi soyining baland bo'lishi va qonda HLA B27 spesifik markerini aniqlashi. Ushbu HLA B27 spesifik markeri ko'pincha 80-90% holatlarda bextirif kasalligini qo'yilishda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Undan keyingisi esa rentgenologik tekshiruv. Va bunda yuqorida aytib o'tganimizdek, tosson bo'g'imida bemorimizda ikki tomonlama sakroiliit aniqlansa, bemorda bextirif kasalligini qo'yish uchun muhim belgi bo'lib hisoblanadi. Bextirif kasalligini aniqladik va endi bemorimizni qanday yo'l bilan davolaymiz? Buning uchun albatta bemorimiz stasionar sharoitda davolanishlari shart. Buning uchun quyidagi dori vositalar va quyidagi choralar bemorga ko'riladi. Birinchi, glukokortikoidlar. Keyingi, sitostatik xarakterga ega bo'lgan dorilar, undan keyingisi nosteroid yallig'lanishga qarshi bo'lgan dori vositalar, undan keyingisi esa miya relaksantlar va albatta bular bilan bir qatorda LFK va fizioterapiya muolajalari uyg'unlikda amalga oshirilishi shart. Agar biz bemorimizda ushbu dori vositalarini va fizioterapiya muolajalarini birgalikda kerakli dozada qo'llasak, bemorimiz ushbu kasallikdan
tez va oson xalos bo'ladilar. Shuni aytib o'tishimiz kerakki, Bechterev kasalligi insonda kuchayib ketmasligi yoki u bemorda yomon asoratlarni chaqirmasligi uchun bemor uy sharoitida quyidagi ishlarni albatta qilishi lozim. Birinchisi, bemor og'ir yuk ko'tarmasligi lozim. Keyingisi, yotganda yotadigan joyi tekis va qattiq bo'lishi lozim. Bemor uyg'onganda birdaniga o'rnidan turishga harakat qilmasdan, balki 5-10 minut davomida yengil mashqlarni qilishi va so'ngra turishga harakat qilishi lozim. Undan keyingisi, bemorimiz asosan suzish mashqlari bilan yoki bo'lmasam chang'i uchish mashqlari bilan shug'ullansa, ushbu kasallikni yomon asoratlarini vaqtida oldini olgan bo'lardilar. Sizlarga yana qanday reumatologik kasalliklar qiziq va qaysi reumatologik kasalliklar haqida tushuntirib berishimni xohlaysizlar? Bu haqida kommentariyada yozib qoldiringlar va keyingi videolarda albatta ushbu kasalliklar haqida ma'lumot beramiz.